Assalomu alaykum. Ayollar kundalik kanaliga xush kelibsizlar. Bu kanalimiz orqali ayollarimiz uchun kerakli video tayyorlashga harakat qilamiz. Bugungi videomiz Modanisa sayti haqida, ya'ni onlayn sayt. Bu saytimiz hijobli ayollarimiz uchun yoki yosh qizlarimiz uchun juda ham kerakli sayt ekan, ya'ni karantin vaqtida bozorlar, magazinlar berk bo'ladi. Onlayndan bemalol mana shunaqa zakaz qilsalar bo'ladi. Mana shu rasmda ko'rib turgan barcha ko'ylak, oyoq kiyimlar mana shu saytdan olingan. Bu saytda rasakotda off bo'lar ekan, ya'ni tushirib narxlari tushirilgan bo'lar ekan. Mana men birinchi xaridlarim, zakazlarimni video qilib ko'rsatdim. Yana ham tushunarli bo'lish uchun bu birinchi ko'ylak mana shunaqa pakovkada kelar ekan. Men 44 razmer oldim, o'zim razmerimni. Boshqacha kattaroq razmerlari bor ekan, bundan kichikroq razmerlari bor ekan. Buni bu ko'ylakda ikki xil svetini ko'rdim. Havo rang bilan mana shu oq svetini ko'rdim. Mana hijobli zamonaviy ayollarimiz uchun chizadan turakan tonika. Mana juda yopishib turmaydi, tashab turadi. Narxlari ham hamyon bo'p ekan. Ham menga eng yoqqan tomoni tezkorligi. Bir hafta 2-3 kunda yetib keldi. Mana mana shu topishgan ham zakaz qildim. Narxlari ham juda ham hamyon bo'p. O'zlaring saytiga kirib bemalol bilsangiz bo'ladi narxlarni. Mana bu hijobli ayollar uchun moslangan sharflar. Bu sharflarimiz ham 100% paxta matosidan yupqa havo o'tkazadigan. İçi ko'rinib qolmaydi, soch ko'rinib qolmaydi. Mana ikki xil svetdan zakaz qildim. Buni 10 dan ortiq svetlari bor ekan, ranglari, ya'ni oq, qora, pushtir, rozaviy, mana oranjiy, maloshli har xil sveti bor ekan. Menga shu svetlari yoqdi. Bu ham ko'ylak toniki, sizdan ozgina tushadi. Oq ko'ylakni ham, bu ko'ylakni ham xohlagan kengroq yoki torroq shalvar lozimlar bilan kiysalar ham bo'ladi ayollarimiz uchun. Mana oldilarida, yelkalarida mana shunaqa yaltiroq kurjavalari bor ekan. Bu ham 44 razmer. Kattaroq razmerlari bor ekan, kichkina razmerlari ham bor ekan. Mana yenglari tor kemasligi uchun zamoglari ham bor. Orqasida belvoqlari ham bor ekan, mana zamoglari bor. Bu ko'ylak ham tashab turdi, juda tormas. Mana bo'yini ham o'lchab ko'rsatishim mumkin. 1 metrdan oshdi bo'yi, taxminan 1.5 santimetr chiqdi. Mana bu ko'ylagimiz ham kapuchino svetida, juda ham yoqimli svet. Bu yubka ham zakaz qilgandim. Har xil sveti bor ekan, menga mana shunaqa to'q jigarrang sveti yoqdi. Buni xohlagan svet koftalar bilan kiysalar ham bo'ladi, ya'ni qora, maloshli. Mana men ozgina kattaroq razmerni olib qo'yibman. Lekin razmerlari aniq kelar ekan. Bu sumkani men o'z saytdan olmadim. Buni o'zim magazinni, o'zimiz yashab turgan joyda magazinlardan oldim. Ko'chalarga, ya'ni shoppinglarga chiqqanda kerakli narsalarni solib olgani kichkinagina sumkacha ekan. Buni brendini, nomini bilmayman. Mana olgan zakazlarimni rasmlarini ko'rsalar ham bo'ladi. Hech qayerida ozgina bo'lsa ham teshik yoki nuqtacha unaqa narsalari yo'q. Ko'pchilik onlayn shoppinglarga ishonmaydi, razmeri to'g'ri kelmaydi yo bo'lmasam biror joyda xatosi, aybi bo'ladi deb olmaydi, lekin bu sayt ishonarli sayt ekan. Bemalol App Store'dan saytni nomini yozib, Modanisa nomini yozib tortishlar mumkin. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Bu videomiz ozgina bo'lsa ham foydali bo'lganidan xursand.